Akalar, may oyida shunaqa qor ko'rganmisizlar? Yo subhanalloh, layla qor yog'ibdi-ku. Shunaqa kunlarni ham ko'rdik, a, alhamdulillah. Akalar, qorni qarani. Qor yog'ishini qarani, haqiqiy qishga qarab kirib keldi, akalar. Mana qarani. Tunneldan yuraylik, bog'dan yuraylik, bog'dan yurib qo'yib qolaylik, ha? Sen aytib qo'ydik, mana yurib qo'ydik. Ha, qor qarani, bizni mashinamizdan baland qorlar. Qor. Va issiq yozgi kunida bunaqa qorni ko'raman deb o'ylamagan edim. Qor yog'ishini qarani, subhanalloh. Akalar, oldimizda ikkita yo'l. Qaysi birisidan yuramiz? Mana bundan yuramizmi? Mana